Yo'ni ham qaradim, yo'ni ham qaradim. Yo'q, Mahmudga qo'l qo'ydim hozir. Chalibsiz. Vallohi, chalibdan sizga assalomu alaykum. Ko'rmadinglarmi? Yo'q, deb o'sha. Siz ham qidiringiz. Qidiringman. Ahmoq. Nuqul mashina qiladi. Yo'q, sizga ishongan men ham ahmoqman-da o'zi. Xizmatga shoshayapti. Yo'q, xizmatga shoshayotgan bo'lsa. Ha. Stopda nima qiladi bu? Nigora qidiryapman men. Nigora ko'rmadinglarmi? Nigora bank qayerdan bilamiz? Nigora bank qidiryapsizmi? Biz BMW'ni qidiryapmiz. Vay durak. Boshing yaxshimi? Urinma, urin. Hazillashdik, vaqtni qo'ling yurak joyidan ishdi, yurak. Quva qildimi? Nasi qo'rqdinglarmi? Buni qo'yinglar, start qachon? Start. Voy, to'g'ri shunaqa ham hazillashadimi? Tavba qildim. Start ertaga e'lon qilamiz, start xudo xolasi. Garant qancha garant? Garant 150 ming, kutilayotgan natija 250 ming. Hammasi jonli bo'ladi. Homilaga 20 ta joy qoldi, xolos. Shun bilan boshlayman. 20 ta joy qoldi, qolmadi, menga qiziq emas. Men bormanmi, homilanchiga qo'shasizlarmi? Mayli, bo'pti, qo'shqan. A bir marta haydab keling. Yo'q, yo'q, opa iltimos. Tinchlik kerak bizga. Instagramga topshiraylik, hurmatli homiylar. 12 aprel kuni start kunini e'lon qilamiz. Homiylar uchun 20 ta joy qoldi. Garant 150 ming, ajdamiz 250 ming, ko'rdinglarmi? Mashinani tezroq topshirmasak. Ha, Nigora opa. Ey, opa. Nima ketdi? Yo'q, adam. Olim. Uda.